Andijon viloyatiga 5 tane abonemiz juda ham chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Rossiyadan turib bir akamiz Tadajon ishiga shunaqangi Ka'batulloh qutusida ruchkali Qur'oni Karim hamda mana opa singlisi uchun shunaqa bir xil mana Qur'oni Karimlardan soldik. Shunaqa gold svetda qutilari va mana onajon usbob Qur'oni Karim, shu tasbih, zamzam, sulam, mushkambalar hammasi originaldan solindi. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. 2008. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozoridamiz. Qorni qaranglar, negativlar, qorni qarash. Xullas, akalar, Andijon mashina bozori kelganmiz, saharlabdan qorniga ham deb turib, akalar, sovuqiga ham deb turib, sizlar uchun chiqib videolar qasratib olishga tayyormiz, akalar. Bitta-bitta klasslarni bosamiz, akalar, kanalga obuna bo'lamiz. Sababi qor yog'ami, tosh yog'ami, yomg'ir yog'ami, lib bo'y mashinani gumbir-gumbir akalar ko'rsataveramiz. Birinchisi, jigarlar, Damas 2 oppoqdan 2008 avtomashina, mana sizlarga ko'ringlar holatini. Kraska qanaqa shep? Motor mos korobka zo'r. Kraska kaltigini ayting. Orqa kapotda jichcha kraskasi bor, eshik bilan, o'rta eshik bilan kirelada jichcha reftovkasi bor. Reftovka bor do'stlar, ikkita joyiga i orqa tomonda jindek kraskasi bor. Oppoq, probegi qancha buni? Ha? Probegi yurgani? 600 ming. 600 ming yurgan do'stlar, balonlarimiz 12 razmer. Motor qadavoy, most. Motor, most korobkalari tiniq. Most ovoz bordi? Yo'q. Yo'qmi ovoz? Yo'q. Most bormi ishqilib? Minani, minani xudo. Do'stlar, ola, ko'rishi mumkin holati. Akar, sovuqdan og'izlar ham qaldirab ketyapti. Ichki salon, patolog, stoka, shipka holatlari. Xudo ola, sukam hamma yo'lga javob deyapti. Yurish turishi muammo emas demoqda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Yuribsiz. Rahmat. Nima gaplar aka? Aha, yuribmiz. Mana do'stlar, choklar. Ashetlarda aka sekin-sekin qorlar bilan o'lyapmiz-da. Kamchilik yo'q, udar kaltagi yo'q. Dokumentiga javob aka. Ana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Avtomashinaning orqa tomonlaridan ham ko'rib rasar holatlarini Black Star yozuvlari bilan jiganlar. Ko'ringlar. Pollarini ukam deganlarga pollari radnoylar ana sizlarga orqa tomondan sedan chexol, stoka, shipka, patolog do'stlar, tepa tomon, chok tomon ko'rinishlari, holatlari. Kelib ko'rib olib ketaveramiz. Uni qancha bor aka? 5.5 kam bor. Variantga berasiz. Bartirchi. Faqat do'stlar, ishtir, ishti bitir. Bozor qancha qildi? 48 bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93li. 417. Aha. 2551. 2551. Birodarlar, olib ketamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Nima gap aka? Tinchlik, Mahmudjon, o'layapsizmi, aytmasdan? Bo'ldi aka, hozir. Tinchmisiz aka? Rahmat, rahmat. Qalay bu? Rahmat, bizni damazlar, o'zingiz chiqib ko'rdingiz. Aha. O'zi ham yaxshan kun chiqsiz bo'lar ekan-a? Bugun oz chiqdi mashina. Sovuq udar ekan. Bo'laveradi aka, bir qarab ko'ring. Order berish kerak. Gap siz yo. Mashinamiz bor akam. Akam, oshnalarimga salom. Hech, qo'l ko'tarib qo'yinglar ish bo'lmasa. Obunachilar bilan hammasi. Hamma bratlar mashinada aka, ko'rasiz. Sog' bo'linglar. Ijoddamiz, ijodda. Hech, tilla qo'yingiz mana aka. Tilla qo'yingiz rang, Damas 1 bu jigarlar. Yili nechchi buni? 99-yil ishlab chiqarilgan jigarlar avtomashina, mana sizlarga holati. Balonlarimiz 12 razmerda. Birodarlarim, ichki holatlarini ham ko'rlar holatlarini bu tomondan. Va avtomashina, do'stlar, linonim, polik. Akalar, chexol, bar, ichki holat, stoka, shipka, patolog qismlari jigarlar, mana choklari. Aka, motorlar qanaqa? Voy boy aka. Motor rasxod, qadavoy. Aha. Most ovoz bor. Most 70 ta jinchi ovoz bor, lekin unaqaligi samolyot emas. 70 ta jinday ovozi bor, atak unaqa kuchli emas ukam demoqda mana. Benzinga yuradi? Voylari bor ekan, biz endi gazni nimamiz bor, ancha-muncha foydalanib turamiz. Ha. Bo'laveradi do'stlar, qani orqasi ochilami aka, ochilmi? Qulplarni qopdi, ana u buzmamaga deb ichki eshikdan kulib olib o'tinaylar. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Puli qancha buni aka? Buni ishdan siz beramiz, na puli bor odam. Akajonlar 3000 kami bor. Yilini necha deydingiz? 99. 99-yilga Damas 1. Bering variantga shuni aka. Naqqa, naqqa. Naqqami? Bozor qancha qildi buni? Bermadi, to'g'risi. 2440 ta jigarlar berilmabdi. Ukam Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar?
YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjonning shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mintalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. To'g'risida ham nomerni ayting. 91-lik. 601-95-02. Jichcha qo'ysa ketaman. Jichcha yurgizamiz ketadi. Bizga naqd pul olsa bo'ldi. Akalar, qanaydamiz? Jinday qo'ysa, bratlar, bitadi, dokumentlarga 100% garantiya deyapti, o'zlar hal qiladi. Notariusga pul beradi. Tikona puliga Damas bir olasizlar aka. Aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bemalol murojaat qilaveringlar. Gap yo'q aka, xo'p. Akalar, 2018 ga 17 bunisi. Balon 13 akalar, kalpaklar ham Infinity kalpaklari qo'yib qo'ygan. Tanirovkalarni qilib qo'ygan, gazi bor, benzin yuradi avtomashina. Ko'ringlar, tozami bu? Toza. Top toza akalar. Ichlarini ham bitta ko'rsataman sizlarga. Mana holati. Polik, kovrik ham yo'q. Bor do'stlar, eshiklarimiz mana bunaqangi. Vakuumli avtomashinalari, vakuumli qilib qo'ygan do'stlar. Sidiniya bar, torpeda servisning ikkinchilari ham bo'tdi. Ichki salon. Akalar, plekslar tortilgan, patolog holatlari, ko'rinishlari ham yo'q, xudolasi yaxshi jigarlar va avtomashinaning mana sizlarga bu tomondan ham ko'rinishi, holatlari, o'ng tomondan ko'rinishlari do'stlar, tepa tomondan ko'rinishlari, ichki holat, patologlari yaxshi. Bemalol murojaat qilasiz. Jigarlari mana orqa tomondan ham bitta ko'rsataydi sizlarga mana. Orqa tomonlari akalar. Xudolasi dokumentda muammo yo'q aka. Yo'q. Yurish turish qanaqa? Rasxod, pasxod yo'q. Yurish turishi go'zal, dokumenti ham muammo yo'q. Kraskasi toza deyapti do'stlar. Choklarini mana ko'ringlar holatlarini. Behijod degan demoqda. Kelib, ko'rib, olib ketaverasizlar akalar. Mana, pollari, jigarlar deganlarga holati. Xo'p, akalar. Kapotlari ham yengilgina akalar. Mashina ekan, qarang. Bu 17-ga 18 da shakli yoki? Bu yurgani 47 ming. Aka puli qancha buni? 8200. Variantlarchi. Ishonmaydi. Shuni orsa yaxtasi gaplashamiz. Bo'laveradi. Telefon nomerda ayting. 90-lik. 755 Akalar 8200 kam bor. Kelasizlar, mashinani ko'rasizlar, uslubga ham gaplashamiz demoqda. Varianti ham o'shanda hal qilinadigan akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Qor, hamma yo'q qor bo'lib yotibdi akalar. Bo'ldi aka. Xo'p, radnoylar, davom etamiz. 2010-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga yana bitta Damas 2 do'sa. Oldiga mana bunaqangi kojin nafshibga qilib qo'ygan. Kraska qanaqa shep? 20% bor. 20% kraskasi bor. Yurganichi? 500 ming. 500 ming yurgan, 20% kraska bor. Balonlar do'stlar, 13 avtomashina. Orqalarini yana ko'ringlar. Ichlarini ham holatlari, ko'rinishlari. 506 ming yurgan do'stlar, ichlari. Верни бар, колонка, стойка, ошибка, потолок, чехол, запас баллонларга чоп чыккан акаларыбыз. Кайрыкы машина аке? Ханабат. Моторда расход бармы? Хадавой коробкачы. Хадавой коробка хам жок, зор, моторда расходлары жок. Мостчы мост. Мостта азгына аваз бар. Ошо 70 атрафыда болады булардан полигонмы достар. Орка томонларын да мана көрүшләр мүмкүн, халатларын жигәрләр. Ko'ringlar, 60 A832. Hop, orqa muzlabdi. Pollari yaxshimi? Pollari yaxshi, qaranglar, o'yinlar ham dar muzlab qolgan jigarlar. Bemalol mana o'ng tomonini ko'rsatyapman sizlarga. Holati. Benzin gaz yuraveradimi aka? Benzinda hozir. Hozir benzinda akalar, atak gaz qo'ysa bemalol yuraveradi, muammo emas jigarlar. Hop, akalar chiqib shu joylari, holatlari, bu tomondan stoyka patologlari. Puli qancha buni? 5500 kam bor. Variantchi? Yo'q, naqdga sotamiz. Barterchi? Do'stlar, naqdga sotamiz, pul kerak. Bozor qildimi buni? 49 bermadingiz. Nomerni ayting. 94-lik 018 93 90. 94-lik 018 93 90. Birodarlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yengil-yengil onakalar. O'zining egalaridan ekan. Yili nechchi, brat? 15 16. O, birodarlar, 2015'ga 16. Sizlarga yana bitta Damas 2. Qaymoq rang, yurgani qancha? 109. 109 ming. Qayerdagi mashina? Kraska. Kraska qanaqa?
Orqa tomonda kapotda bor. U ham aniq emas do'stlar, bor deyilgan ekan, lekin mayatini o'zida bo'lgan ekan do'stlar, burchagida bor ekan kraskasi. Ana. Qayerdagi mashina ekan? Asaka. Motor, xadavoy. Xudo xolasa starter, dinam, motor, xadavoy, amazator, rolvoy qilinga hammasi nol qilib qo'ygan. O' do'stlar, xudo xolasa bir mashina qilib remont qilib, chotki qilib olib chiqqanman demoqda. Mostchi. Mostda chitchit. Mostda jin deb bor akalar, kelaverasizlar. Ana sizlarga avtomashinaning holati. Hozir benzindadirsiz? Akalar, benzin, gaz bemalol yuraveradi, muammo emas ekan deyapti. Xullas, rulovoy kalonkagacha biratishga almashtirib qo'yganman deyapti. Olgan odam o'rinmasdan minadi demoqda. Kelasiz, ko'rasiz, qasamat vakillar bozorni qilib olib ketasizlar xolos. 13 balonlarimiz mana akalar, Demeter degan balon. Endi balonja yangi emas, bo'ladi, lekin atak orqa tomonlarga flexlar qilingan. Ana sizlarga orqa tomon chok qismlari deganlarga sidini chexol, stoyka, shipka, patolog, tepa tomondan ko'rinishi, o'ng tomondan holati jigarlar, pollar ukam deganlarga pollari va birodarlar bu tomondan ham ko'rinish poli, choki, choki. Qani do'stlar, chap tomondan mana sizlarga stoyka holatlari, tepa tomondan ham ko'rinishi, o'ng tomondan ham ko'rinish holati. Boyaga puli qancha? Variantda bor 35 million pul olingan. Bankda 35 million pul bor. Biroligini to'lagansiz. Xohlasa yopib beraman, xohlasa kelishamiz. 7000 kami bor. Yopib bersangiz 7000 kami bor. Kelishib o'zi yopib olsachi. Kelishamiz. Bo'shu minus qovaramiz ekanda, aznashda 30 million. Bo'lavera, nomerni ayting. 99. 99. 209. 93. 94. Bozoringiz bersin. Xohlagan bankdan puli bor aka. 35 million bankdan pul olib, biroligini to'lab qo'ygan ekan. Xolislar naqdga kelar 7000 kami bor demoqda. Murojaat qilasizlar akalar, olib ketaveramiz bemalol. O'zining egasidan ham yo'q, mashina qilib kim olib chiqqanman deya. Banki bilan desizlar, banki bilan, naqdga desizlar, naqdga ukam gaplashaveramiz demoqda. Murojaat qilib olib ketasizlar jigarlar. Aka YouTube'dan Mahmudjon desiz chiqa. Ana qorlarni qaranglar, mashinalar qor ostida qolmoqda akalar. Kelaverasizlar. Xo'p, radnoylar, yili necha aka buni? 99-yil ishlab chiqarilgan sizlarga Damas 1. Qaymoq rangda jigarlar, kelaverasizlar, kelib ko'rib olib ketaverasizlar avtomashinaning mana sizlarga holati. Xo'p, endi kraskasini so'ramayman aka, bu pashta men bilan degan. Kaltak qanaqa aka? Kaltak qanaqa? O'ylingizlar topdi. O'ylingizlar topdi. Xullas do'stlar, bir qator tekshirtirib olishga gaplashamiz. Ko'rdinglar mana. Balonlarimiz ham holat ko'rinishi, ichki salon jigarlar, linonim, chexol, chiqib tushish joylari, eshiklarimiz afshibki do'stlar. Bu tomondan stoykalar, ichki holat chexol, patologlarimiz ham ko'rinishi, holati muammo emas. Do'stlar, bexijolat aloqaga chiqib olib ketaverasizlar do'stlar. Va mana sizlarga holati. Chiqib tushish bu tomon stoyka, ichki holat, holat, patolog. Aha. Motor rasxod qanaqa ekan? Muz korobka motori zo'r ekan. Mustami o'zi? Xadavoy qanaqa? Xadavoy ham joy-joyda jigarlar, xudo xolasa muammo emas. Qayerdagi mashina o'zi? Shahrixon. Shahrixondan do'stlar, obunachilar juda-juda ko'p. Bu do'stlar, mana ichlarini ham ko'ringlar, bir qator jigarlar, stoyka, patolog, pollarimiz, tepa tomon choklari, chap tomon chok qismlari tomonidan ham ko'rinishlari jigarlar ko'ringlar. Mana pollar. Yaxshi, xudo xolasa kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Puli qancha buni aka? 3200 dollar kami bor. Variantga necha puli borga? 1000. 1000 de tepasi. Jigarlar, bemalol telefon qilasizlar. Bozor qildimi buni aka? 2600 ga bermadi nomeringiz. 94 039 50 10. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Jigarlar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga o'zining egalaridan haydab yurgan mashinasini olib chiqibdi birodarlarim. Kraska qanaqa? Top-toza. Petno bormi? Riktovkasi bor, kraskasi bor. 2019 kraskasi toza, riktovkagina bor xolos deyapti. Xohlin naqdga akalar, xohlin variantga berasizlar-a? Xohlin nasiga akalar beraveramiz, ko'rlar avtomashina oppoqqina. Balonlari qaranglar, ko'rinishlari Green Max One ichki salon mana jigarlar.
poli, kovrik hammasi bor. İçlerini hem görünüşlerde patologlarımız çıralı yapıp koyduğun verni bar akadar kalon karışlıydı 60 bin yürgen kutları geçe var mı etiger? Yok bak ye işler, hadam öyler zor hem yok zor ah da olasın bana cekeller görür aslan yok bak ye işler, hadam öyler hem aslan muhammasın mostini sorayım mı soramayayım mı mostini? Mosti hem yok ortalar havuzları arka tamamlar bana sizler geç geldiler. Yok, orka katıp kaptı ama 5000 pulu borga neçe oyga biraz? 6 ay geçe biraz. 6 ay geçe biraz. Oyga neçe buldun şahadı premierin? O bir şey hesabla geldi. $200-$300 veri uğradı. Koyanına yılda ahırda. $200-$300 akar veri uğradı. Koyanına 30 ekken akar kaplaş uğramız 5000 pulu borga. Nakt kaytıp koyun. Nakka 8000 olsa veri uğradı. Toza başına. Satılışı mı? Satılış. Öt bilmezsin bunda? Yok. 8000 akar magazin baka satılışı ekan. Telefon klasla. Normaller akar o ne az kostum aslında. Aynen 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay. Kilo soramız. 5 bin, 4 ay. Bir yıl için. Bir yıl uzak olup kalan. 6 ayda. Akar maksimum 6 ayda bir oramız. 5 bin pülü boyge. 1 ile 52 ile. Nasıl yaga savda bor kelishilgan holatda 437 0242 jigalar. Behijolat kelar aslan. Qarang hozir 5000 bersa sizlar dokumentini qanaqa qilib berasizlar ularga? Oddiy doverenность qilib beramiz. Rasmiy doverenностmi? Syomka qilib, ha? O'zimiz nomimiz. Syomka, piyomka qilib, chotka qilib, ha? Notarius, patarius yozuvchi yozuvlar bo'laveradi. Xudo xolasa agar ishonsa bo'ladigan, sabab 2 yildan beri mana shu bozorda bu akalar 437 0242 94 li. Mumkin akani o'z tanisanglar ham, ko'rsanglar ham bilasizlar. Boyaqa sog' bo'ling. Tinch oling aka. Xohla naqdga negativ, xohla variantni olib ketaverasan, bemalol olib ket. Like deb bos. 2019 toza mı bu? Toza. Rixtovka chaki. Rixtovka kapalak. Rixtovka kapalakda bor xolos. Yurgani qancha? Mana akar, spetsialni buni temapdi ham shtobi odamlar ko'rsin, bilsin deb. 179 000 yurgan. 179 000 yurgan 13 balon, 65 tarix temir metan, 2019 Damas 2. Hop, qayerdagi mashina? Ulug'nor. Motorlari yaxshimi aka? Motor mos. Karobka hadam o'ylar. Mustam ovoz yo'q. Yo'q, bir qo'l mashina. Do'stlar, xudo xolasa mashina bir qo'l, yurish turishda ekan muammosi yo'q deyapti. Mana salonlarimiz, afshipkalarda qilib qo'ygan stoykalarini, patologlari do'stlar, holati bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlar. Ulug'nor, Ulug'nordan ham jigarlar juda ko'p bor obunachilarimiz, xudo xolasa kelib, ko'rib, minib, qasratib gazini bosib olib ketaverasan. Mana stoyka, afshipka, patolog hammasi ukam demoqchi. Ama orqalarini ukam deganlarga mana orqa tomondan ham bitta ko'rsatayman sizlarga. Mana orqa tomondan ham kelinglar. Kelib ko'ringlar akalar. Muzlabdi? Muzlabdi. Pol yaxshimi? Zo'r. Boshlar orqalari muzlagan jigarlar bemalol kelaverasizlar. Yana ham o kirlarda qorlar tushirib yuboribsizlar, ha? Gaz benzin yuradi. Benzin gaz yuraveradi akalar, muammosi yo'q. Texnik holatda hozir hech qanaqa kamchilik yo'q, umuman. Oladi, minadi. Puli qancha buni? 8000. 8000 o'tib berasiz. Variantga berasiz. Bankga beramiz. Bankga berasiz. Bo'laveradi. Bozor qildimi aka buni? Nech pul? 7400 ga akalar berilmapti. Murojaat qilamiz, olib ketamiz. Dokumentlar do'kon muammo yo'q deyapti. Texnik holati ham xudo xolasa yaxshi demoqda. Telefon nomeringiz aka? 99 li. 652 37 77. Bo'ldi aka, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Boyagini bosib qo'ying. Buni pauza. O do'stlar 2010 yil ishlab chiqarilgan kraska toza ukam deyapti. Rixtovkachi? Petnochi? Petno ham yo'q, rixtovka ham yo'q. 162 000 yurgan akalar. Pozitsiya 2, karobkasi o'sha mexanika, benzin, gaz yuradi, muammo emas do'stlar. O mana avtomashinaning qayerdagi mashina? Semashkani mashinasi do'stlar. Nomimizda chiqib shu joylar, linonim, polik jigarlar holatlari muammo emas. Bar, stoyka, afshipka, patologlarini ham ko'rdi. Ha bu tomondan ham sizlarga ko'rinishi. Mostchi most. Karobka tiniq, most ovozi yo'q. Xadavoylar? Yo'q, bog' yemaydi motori. Xo'p, jigarlar orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. 2010 tozasidan deganlarga, tozasidan minaman deganlarga o'zini egalaridan muammo emas. Kelib ko'rib olib ketaveradi. Mana shu yerda ham bir narsa tekkan ekan. Muzmikan? Muzlab qoptimi? Kecha moykadan ortasi tiniq o'tib qoldi. Puli qancha? 6200 dan o'tib beramiz. Variantgachi? Naqqa beraveramiz, a'zo. Akalar, naqqa beraveramiz. Bozor qildimi buni? Qilishyapti.
Ne iş bulundu ki bozu? 56. Numara izleyin. 90. 544. 0022. Valla ki bazı arayız versin. Alo. Valla kim aslanım?